ay assalomu alaykum hammaga ya, yana studiyada man o'sha şey, eski ustozinglar rustam qoriyev bo'ladi bugun harakat qilaman va'da berganimdek sizlarga o'zingizga vazifa berib Past simple bilan past continuous farqiga borib kelinglar imkon qadar present continuous continu farqiga boringlar chunki zamon qancha ko'p bo'lsa shuncha odamni yanishi tezroq va ko'proq bo'ladi shunga imkon qadar zamonlarni bir biriga harakat qilib mix qilsangiz, ya'ni aralashtirib o'tsanglar men o'ylaymanki yanish hech qachon bo'lmaydi Uh, endi bugun sizlarga va'da qilganimdek sizlar uy vazifani qilgan bo'lsanglar ham harakat qilaman man yana buni tushuntirib berishga yaxshiroq chuqurroq o'rganishinglar uchun chunki man sizlarga va'da berganman harakat qilib boshidan oxirigacha sizlar bilan bo'laman deb faqat qars ikkita qo'ldan chiqadi birgalashib uh, harakat qilamiz demak bugungi mavzuyimiz uh, darsimizni soni ya'ni o'n to'rtinchi dars bo'lyapti past continus bilan Uh, simple simpleni birgalashib o'tamiz ya'ni o'tgan zamonni o'tgan tugallangan zaman bilan o'tgan davomli zamonni mix qilib o'tamiz right keyingi slayd demak bu yoqda bizada uh, dialoglar bilan boshlaymiz chunki formulasini biz o'tib bo'lganmiz oldingi safar formulasi bilan boshlamadim shunchaki rasmlar bilan harakat qildim dialoglar bilan o'tishga levelda katta bo'lgan sari imkon qadar gaplarni so'zlarni gaplarda aynan o'tgan grammatikalar gaplarda ya'ni kontentda deydi kontent kontekstda o'tib uh, uh, chiqargan bo'lsa gaplarni yaxshiroq qoladi esigada yaxshiroq qoladi demak birinchisi what happened o'tgan uh, zamonda ko'rdinglar ya'ni birinchisi gap what happened past simpleda berilyapti bu yerda hech qanday bir uh, did was qo'shimchasi yo'q lekin savol ko'rdinglar yani what happened what happened subjective question bo'ladi ya'ni subyektiv savol bo'ladi va objektiv savol bo'ladi bu yerda shunchaki subjekti yo'q gapni egasi yo'q shunchaki nima sodir bo'ldi deb aytyopsizlar o'shanga ham bir yordamchi fe'l bu yerda yo'q what happened lekin o'tgan zamon tugallangan zamon what was happening the phone rang demak telefon jirinlab qolibdi tugadi o'tgan zamonda tugadi keyingisi farqi what was doing when the phone rang hop endi tohir nima qilayotgan edi ana endi past continusda u nima qilayotgan edi telefon jirglab qoldi o'tgan zamonda tugadi u paytda tohir nima qilayotgan edi davomli zamonda he was reading a book demak u kitob o'qiyotgan edi tohir aynan kitob o'qiyotgan edi keyingisi demak bizada yana qiziq bir dialog bor past continuusda o'tgan zamonda what were you doing at whatwer ya'ni o'n yarimda nima qilayotgan eding kecha o'n yarimi nima qilayotgan ya'ni man kecha uh, ya'ni kitob o'qiyotgan edim ya'ni mani kitob o'qiyotganim davom etayotgan edi ya'ni man v mani man, man, man bilan sodir bo'layotgan narsa protsesda edi hmm? sodir bo'layotgan edi tugamadi ikkinchi betga kelgan bo'lishi mumkin uchinchi betga kelgan bo'lishi mumkin to'rtinchi betga kelishim mumkin lekin u tugallanmagan edi shunchaki davom etayotgan zamon edi keyingisi demak bu yerda qiziqarli bir kartinka bor rasm bor uh, bu yoqda avtobus bekati eh? i saw lola samandar this morning. man ertalab bugun ertalab lola va samandarni ko'rdim they were waiting at the bus stop mani ko'rganim o'tgan zamonda tugallandi man bir marta ularni ko'rdim tugadi i saw them hmm? keyingisi they were waiting at the bus atheular nima qilayotgan edi sen ko'rganingda ularni ko'rib qolganingda ular ostanovkada avtobus ppoylab o'tirishgan edi ya'ni protsessda edi chunki kutish davom etadi i started work ikkinchisi i started work at 9 o'clock man past simple ketyapti man ishimni to'qqizda boshladim tugadi boshladim tugadi ya'ni boshlaganim tugadi lekin uzi davom etgan ishimiz and finish it at fiish va to'rt yarimda tugadi to'qqizda boshlandi va to'rt yarimda tugadi lekin uni oralig'idachi to'qqizdan to'rt yarimgacha men nima qilayotgan edim ko'rdinglar ikkita aksion tugadi lekin o'rtasida nima qilayotgan edim ikki yani yarim to'qqiz bilan to'rt yarimni o'rtasi abetlardan keyingi vaqt ya'ni i was working aman ishlayotgan edim man ishlayotgan edim tushunarli ya'ni ikkita muayyan vaqtni ichida işte, o'tgan zamonda sodir bo'layotgan aynan past continuus bo'ladi bular hozir past simple bilan past continuus birgalashib qanday qilib ishlatsa bo'ladi degan xulosaga kelishga yordam beradigan yani, gap yeah. keyingisi past simple yana what did you do yesterday morning ana endi bu yerda past simple nima qilding kecha ertalab nima qilding tugallandi i play tennis yesterday morning man tennis o'ynadim bo'ldi tennis o'ynadim uyga qaytib keldim ishga ketdim tugadi ya'ni siz bu yerda uh, natijani tugallanganligiga va aniq vaqtiga qarab ketyapti yesterday morning deyapti ya'ni aynan muayyan vaqt yetmayapsiz kecha ertalab o'ynadim tugadi bo'ldi o'tgan zamonni aynan maqsadi ham shu o'tgan zamon haqida gapirsa misol uchun when desa savol bersa qachon deb bersa bilinglar o'tgan zamonda savol berayotgan bo' va javobingiz asosan o'tgan zamonda javob uh, berishingizga to'g'ri keladi keyingisi demak har doimgidek bizani mashqlarimiz bor ekan mashqlarimiz bor ekan harakat qilamiz uh, demak bizada de, juda ham ko'p gaplar bor ekan va birinchi ikkinchisi sizlar uchun ya'ni bu yerda mavjud harakat qilinglar videoga pauza bosasizlar va javoblarni shoshilmasdan tubiylarni oldinga chiqarib savol bo'ladigan bo'lsa tubilar gapni egasidan oldinga chiqadi va har doim ham bu yerda ko'rib turganingizdek demak nima ekan savollar emas ekan va bu sizga ozgina qiyinchilik tug'dirishi yani, mumkin qiyinchilik tug'dirmaydi agar diqqatliroq bo'lsangiz ikkita zamonni birgalashib harakat qilamiz ma'nosidan kelib chiqqan holatda yo past simple o'tgan zamon yoki o'tgan davomiy zamonga fe'llarni tuslab qo'yib chiqamiz oson hopmi oson deb bilaylik chunki the only limit is your imagination ya'ni shunchaki sizni taassurotlaringiz sizga bir yani, devor bo'la oladi agar qila qilolaman desangiz qila olasiz qilolmayman desangiz unda ham qilolmaysiz chunki ikkalasiga ham o'ziz responsbosiz o'ziz majburiyatda oyasiz demak unda boshladik tez orada qilamiz va qaytib kelib birgalikda tekshiramiz Right. demak uh, birinchisida de savol beryapti savol beryapti what were you doing what were you doing when the phone rang ya'ni telefon jiringlaganida uh, san nima qilayotgan eding ko'rdingiza past simple bilan past continus birgalikda uh, kelyapti ya'ni past continuous con past simple bunichi bizar o'tgan zamonda bilasizlarmi nima deb ataymiz past interrupted speecham deb ataymiz interrupt interrupt degani o'zi xalaqit bermoq halaqit bermoq o'zi gapi bilan aytib turibdi bitta narsa davomiy ketayotgundi da, bitta narsa shundoy yo'ldan chiqdida to'sib qo'yildi bo'ldi tugad ya'ni uh, what were you doing nima qilayotgan eding telefon jiringlaganida hmm, javob i was watching television man televizor ko'rayotgan edim tushunarli ho'p keyingisi was jamila busy when you went to see her uh, sen uni ko'rishga borganingda jamila bandmidi degan savol bo'lyapti uh, demak javoblarni ochib olamiz unda javoblari ko'rdinglar demak de. uh, yes she was studying demak u band ekan u nima qilayotgan ekan u demak o'qiyotgan ekan u o'qiyotgan edi e yes she was studying tushunarli yeah. keyingisi what time did the post office The post office post eken, post arrived this morning yani pochta hmm, pochta desa ham bo'ladi yani, pochta nechi uh, soat nechida keldi ertalab bugun ertalab soatni ichida keldi javob beryamiz it came while i was having breakfast demak u keldi man nima qilayotgan edim man nonushta qilayotganimda u kelibdi it came while i was having breakfast all right keyingisi was malika at work today bugun malika ishdamidi no she didn't go to work yo'q u bormadi demak ko'rdinglar bu yerda ham past simple ham past continus kelyaptida shunga harakat qilamiz uni ma'nosini jihatidan tugallangan bo'lsa past simple davom etayotgan bo'lsa o'zi o'zbek tilida harakat qilin tarjima qilishga shunchaki osonroq bo'ladi boshida Yo, u bormadi shunchaki bormadi ishga bormagan chunki u kasal edi, she was ill, kasal edi demak nima bo'ladi u bormagani sabab bo'ladi Ya'ni kasal bo'lgani bormaganliga sabab bo'ladi keyingisi how fast were you driving when the police stopped you? ya'ni bittasi ko'ryapsizlar how fast qanchalik tez how bilan bu yerda fast kombinatsiya bo'lib kelish kelyapti how fast o'zi how old ho tol kelveradiu how fast were you driving ya'ni qanchalik tez ketyotgundingiz haydab ketayotgundingiz actionda uf moshina when the police ya'ni whendan keyin ikkinchi gap ulanyapti ya'ni konjact bir biriga ulanyapti bog'lanyapti bog'lovchi bu yerda nima when demak past continuous bilan past simpleni bir biriga ulayapti man tez haydayotganimda politsiya shunchaki mani to'xtatdi bo'ldi past simple past continuous interrupt qildi chopdi tushunarli a what how fast were you driving when the police stopped you i don't know exactly but i was driving very fast Men bilmayman anig'ini lekin juda ham tez haydayotgan edim ya'ni javobda o'sha past continuusga qarab ketyapti javob tushunarlia keyingisi keyingisi esa keyingi darslarda ko'rishguncha degan bo'lamiz ya'ni u har doimgidek ingliz tilibo'ladi Men o'ylashimcha bu yerda hech qanday tushunmovchilik qolgani yo'q lekin bitta qolgan narsa o'zingiz o'ylab ko'ring nima Homeworklarni yana qaytarish va imkon qadar shu darsdan boshlab mana manshu level sizlarga yordam beradi Bemalo uh, kitobdagi tekstdagi narsalarni tushunishga chunki deyarli eng kerakli zamonlarni o'tib oldi shunchaki kelajak zamoni qoldi harakat qilamiz mana mana shu zamonlar bilan kitoblarni qanchalik ko'p o'qisa ya'ni u yerda grammatika bilan o'rganmaysizlar shunchaki ya'ni kitobni mazmuniga mohiyatiga kirishga harakat qilasizlar kitob o'qiyotganda qanchalik qiziqsanglar shunchalik sizlarga oson bo'ladi ularni tushunish demak unda keyingi darslarda ko'rishguncha see you next class and take care lekin esdan chiqarmanglar hoilarni qilib bizani albatta ibrat farzandlari youtube sahifamizga yuborishga unda aby